Barchamiz o'z bolalik cho'g'larimizni ortimizdan ulg'ayib kelayotgan aziz farzandlarimizning musaffo nigohlaridan topamiz. Agar zimdan kuzatsangiz, bolajonlarimizning quvnoq o'yinqaroqliklari, shirindan shakar qiliqlaridan tortib, hattoki arzlarigacha sodda va samimiy. Shuning uchun bo'lsa kerak, bolalik sog'inchi bizni bir zum ham tark etmaydi. Zero ilk bora bilim tushunchalarini olish bu beg'ubor olamning mitti yo'lakchalaridan boshlanadi. E'tiboringizga taqdim qilinayotgan ko'rsatuvimizda Xorazm viloyat Xonqa tuman Sarobayon qishlog'idagi 7-son davlat maktabgacha ta'lim tashkilotida bo'lib o'tgan hosil bayrami haqida so'z yuritamiz. Noyabr soat 21:25 da TTV telekanalida tomosha qiling.